Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Men Tunika fondi har xil universal qayichlardan ozgina video qilib ko'rsataman sizlarga. Mana bu universal qayichi. Har xil razmerlarda qirqib beradigan universal. Tilmortga bitta kesib ko'rsatib bering aka. Bunda bu stanogimizning qulayliklarini tushuntirib o'tamiz. Bunda 5 ta nasadkasi bor. Bitta bosganda 4 ta tig'i ishlaydi. Mesela kazıroklarda bir tomonini bitta bosganda xullas ikkita harakatda kazırokni element tayyor bo'ladi. Endi hozir katta tunika detal topolmadik, kichkina endi prosta kesishni ko'rsatib qo'yaveramiz. Mana kelasi element ekan. Bu razmerli suriladi, mana tepadagi boltni ozgina bo'shatasizlar, yuraveradi har xil tomonga. Hozir mana kesib ko'rsatayman, keyin joylarda razmerlari bor. Razmerini ham o'zgartirib, tushuntirib o'tib ketamiz orada. Kesishlari yumshoq, xudo xolosa uyaltirmaydi. Buni razmeri stolimizning uzunligi 1.55 tunikani kesadi. Endi buni tagida razmeri bor. Katta legrovka qaraydigan joyi, xo'p. Surib qo'ysa ustiga 1.5 kesadi. Bu tagida legrovka qiladigan joyi bor. Bo'shatilsa o'sha lubbo razmerga suriladi. Bu 45 imizning eng kichkinasi 5 santimetrga joy kesadi. Hammasi olinadi, yechiladi, qo'yiladi. Olib qo'yib, keyin 45larni ishlatsa ham bo'laveradi. Mana olib qo'ysa ham bo'lar ekan. Bu 45-90larni surib, bemorol kessa bo'ladigan variantidan. Bu 100% bitgan holati bu. Mana bu yerda kichkina qo'l qaychilar bor. Bu kranchda endi tunika qoplab qo'yadigan tunika, o'sha qaytsa bu ham tayyor bo'ldi. Bu do'pcha ikkala tarafi ham men shunaqa zakaz berib o'tdi ustakamiz qilib berdi. Bu yerda ustasiz. Bu ikkala tarafi ham yulishcha kesadigan variantidan. Mana bu joyda bitmagan holati. Tayyor bo'lyapti, bilmasam. Yig'ilib turgan variantidan bu. Buni uzunligi o'sha ustakamiz zakaz berdi. Uzunligi 2 metr bo'ldi bu. Endi buni narxi jinday qimmatroq. Shu nariga 1.55 dan ko'ra sal qimmatroq. O'sha kattaligini hisobiga. Bu endi bityapti. Bunda 90 2 ta, 45 ham 2 ta, 3ga o'ch oladigan ham 2 ta. 6 ta kesadigan tig'i bor ekan jami. Akala sizlarga ma'qul kelib turgan bo'lsa shunaqa stanoklar bemalol nomer aytib o'tamiz. Shu nomerga telefon qilaverasizlar. 99lik 440 3351. Mana bu joyda kesilgan bitgan holatlari. Mana yulduzcha, do'pcha har xil kesadigan variantidan. O'zimizdan chiqqan abrazes bitta. Abrazesga kesib ilib qo'yilgan. Kimga qanday stanoklar kerak bo'lsa bemalol shu akamizga telefon qilaverasizlar. Nomerni pastga yozib qoldiramiz. Shu nomerga telefon qilaverasizlar. Bu kichkina mini peshona bukay deganimiz 56 36 ni bittada ikkita qayiradi. Hozir endi detalimiz yo'q, bu ko'rsatgani. Bu ham zakazga bo'lgan, faqat zakaz bo'yicha yasab beriladi. 94lik 443 3351. Shu nomerga telefon qilib zakaz beraverasizlar bemalol. Chiroyli qilib yasab berishadi. Video yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib qo'yasizlar akalar.